Axborot dasturi davom etadi. Mamlakatda agroklasterni rivojlantirish to'g'ri va oqilona yo'l ekanligini joylarda qizg'in davom etayotgan bu yilgi terim mavsumi ham ko'rsatmoqda. Terim sur'atini oshirish, hosilni qisqa fursatlarda nesnobud qilmay yig'ib olish eng avvalo manfaatdorlik va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash bilan ham bog'liq. Klaster esa bunga kengroq imkon yaratdi. Namangan viloyatida joriy yilda jarayonga yana yangi 30 dan ortiq so'nggi rusumdagi texnikalar jalb qilindi. Natija ham bor. Ularning yordami bilan 100 dan ortiq fermerlar birinchi terimdanoq yillik rejani bajarishga muvaffaq bo'lishdi. O'g'loy Boltaboy va mavzuni davom ettiradi. Tasavvur qiling. Bundan 3 yil avval ham Namangan viloyatida birorta paxta terish mashinasi bo'lmagan. Hozir esa viloyatni asosan paxta yetishtiriladigan Pop, Mingbuloq va Uchqo'rg'on tumanlarida terim jarayonlarini asosan zamonaviy paxta terish mashinalari bajaryapti. Buni so'zsiz klasterni yutug'i deyish mumkin. Shu kunlarda Art Soft Holding klasteri tomonidan 30 dan ortiq Amerika Qo'shma Shtatlaridan mana bu kabi mashinalar olib kelindi. Pop va Mingbuloq tumanlariga yetkazib berildi. Bugungi kunda ushbu klaster tarmog'ida mana shu kabi paxta terish mashinalari soni 40 dan ortdi. Qisqa muddat ichida tumanimizda klaster tizimi joriy etildi. Art Soft Holding klaster tashkil etilib, qisqa muddatda 400 dan ortiq qishloq xo'jalik texnika va agregatlar tumanimizga olib kelindi. Hosildorligi ham o'tgan yilgiga nisbatan 3.5-4 sentrdan mana shu paxtachilikda ham hosildorlik yuqori olishga erishmoqdamiz. Bundan tashqari mana birgina mana shu paxta yig'im terimini tashkillashdi. 21 ta yuqori unumli paxta terish mashinalari tumanimizga olib kelindi. Ajoyib va qiziqarli fakt. Bitta paxta terish mashinasi bir kun davomida 600 nafardan ortiq terimchini vazifasini bajarar. Shu sabab ham viloyatda qo'l mehnatiga bo'lgan ehtiyoj keskin kamaydi. Mana hozir klasterlar dunyodagi yetarli davlatlardagi paxta terish mashinalaridan olib kelib, men terdiryapti. Bular ekanki degan savolni qo'yilyapti. Rahmat aytishga arziydigan ish qilinyapti. Albatta bu shunchaki sezon emas, sezon oldindan tayyorgarlik qilganlar. Natijasi ko'rinib turibdi. Mana bu qaysi rayonga borsangiz, davlat organining odami yo'q. Klaster o'zi yurtda, fermer yurtda. Qishloq xo'jaligi bilan bog'liq bo'lgan mutaxassislar yurtda. Namangan viloyatida paxta terim jarayonlarida mashinalar albatta o'z kuchini ko'rsatyapti. Hozirda 800 dan ortiq fermer xo'jaliklarining 300 ga yaqini birinchi terimni allaqachon uddaladi. Yana shunchalari erta-indin birinchi terimni yakunlash arafasida. Muhimi 100 dan ortiq fermer xo'jaliklar birinchi terimni o'zida marrani zabt etishdi.